Строгий ligi yo'qda. Bitta обед ga o'tiradi, 4 bo'ladi soat. 1da o'tirgan. Nimani chaynaladi u joyda, hayron qoladi. U tas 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 yeydi. Allohu akbar. Огонь. Pul topish kerak. Chunki dadaga $6100 hajga kim to'laydi? Siz dadangizga man to'lamayman-ku. Mani onamga siz to'lamaysiz. $6100 bu yilgi to'lov. 70 nechi million. Ota-onangiz bo'lsa $12,200. Qayerdan topasiz? Строгий ligi yo'qda. Bitta обед ga o'tiradi, 4 bo'ladi soat. 1da o'tirgan. Nimani chaynaladi u joyda, hayron qoladi. U tas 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 yeydi. Allohu akbar. Огонь. Pul topish kerak. Chunki dadaga $6100 hajga kim to'laydi? Siz dadangizga man to'lamayman-ku. Mani onamga siz to'lamaysiz. $6100 bu yilgi to'lov. 70 nechi million. Ota-onangiz bo'lsa $12,200. Qayerdan topasiz?